Tabriklaymiz sizni. Mercedes avtomobili muborak bo'lsin, akajonim. Mashallah! Men shu Xorazmdan, Северный Kavkazdaman. Do'stim qo'y bozoriga borganda go'sht olib kelib yubordim, chunki qo'ylardan so'ra ertaga nima qilamiz dedim-da. Rahmat. Hali yana utaman, xudo xolasa. Xudo xolasa. Biletim bor, 11 tami 13 ta biletim bor. Bo'ldi aka, bo'ldi. Yurakasiz, от души. Gon' make a bitch twerk. Assalomu alaykum, Shershov obunachilari. Mana meni o'g'lim Rossiyaga ketib, Shershov o'yinidan 16-turdan 13 ta bilet olgan ekan. Shundan bir biletini ham Mercedes yutug'i chiqdi. Biz katta quvonchdamiz. Xudo xolasa uyga minib ketamiz. Shershov obunachilariga katta rahmat. Shershovni o'ynang va yuting. Assalomu alaykum, Shershov qatnashchilari. Mana shu og'am Rossiyaga ketib 16-turda 13 ta bilet olgan ekan, bittasigina yutuq chiqdi. Rost ekan, o'ynanglar. Mana g'olibni oldik. Katta rahmat. Sizlar ham o'ynanglar, yutinglar. Obunachilar, подписчик lar rozi bo'linglar. Albatta chiqadi, ishoninglar. Assalomu alaykum, Shershov obunachilari. Biz bilan Ag'in San'at bilet olib o'ynab Shershovdan 16 turidan Mercedes mashinani o'tib olibdi. Tabriklaymiz. Bizlarga ham buyursin. Bizlar ham o'ynaymiz, hamma vaqtda o'ynayapmiz. 4-5 bilet olamiz. Chiqar xudo xolasa. Hammang o'ynanglar. Ishonchli o'yin. Tabriklayman dayı. Bayata. Ova. Buyursin. Aziyat mening mashinamda. O'ynanglar, yutinglar. O'ynanglar ova hamma. Obunachilar. Ina mashina. Ajoyib Mercedes bilan.